Singlisi haqida noo'rin gaplar tarqatgan yigit bilan gaplashib olmoqchi bo'lgan aka unga musht tushirib, tan jarohati yetkazadi. Bu esa akaning ustidan jinoiy ish ochilib, qamoqqa olinishiga sabab bo'ladi. Joriy yilning 30-avgust kuni sudlanuvchi Qarshi shahridagi bekatlardan birida o'zi izlab yurgan yigitni uchratib qolib, u bilan gaplashib olmoqchi bo'ladi. Ammo o'shanda jahl ustunlik qilib, unga tan jarohati yetkazadi. Tergov jarayonlari davomida qamoqda bo'lgan yigitning yaqinlari, ayniqsa onasining sud kuniga qadar halovati bo'lmadi. O'g'li sud zaliga olib kelinar ekan, ko'zlarida yosh qalqdi. Agar imkon berib, kengroq qamoqdan bo'lgan jazolanganingiz, bundan qadar beraman. Jinoyat ishlari bo'yicha Qarshi shahar sudi tomonidan mazkur jinoiy ish yuzasidan o'tkazilgan ochiq sud majlisida qabul qilingan qaror ayniqsa onaning qalbini quvonchga to'ldirdi. Ismatullayevga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 1-sud moddasining 1-qismi bilan sutkaning kech soat 22 dan ertalab soat 6:00 ga qadarli doim yashash manzilidan chiqish cheklangan holda 4 yil muddatga ozodlik cheklash jazosi tayinlansin. Ehtiyot chorasi bekor qilinib, darhol sud zalida qamoqdan ozod qilinsin. Garchi u ayblanadigan modda sanksiyasida ozodlikdan mahrum qilish jazolari ham belgilangan bo'lsa-da, uning aybiga iqror va chin ko'ngildan pushaymon bo'lganligini e'tiborga olgan holda unga nisbatan qamoq bilan bog'liq bo'lmagan ozodlik cheklash jazosi tayinlanib, so'z zalida qamoqdan ozod qilindi. Salkam 2 oylik ayriliqdan so'ng ozod qilingan sudlanuvchining yaqinlari ko'zlarida quvonch yoshlari, yuzlarida tabassum ko'rindi. Xursandman, juda xursandman. Bolam bag'rimga bosganimdan juda xursandman. Bunday kunda hech kimga ravo ko'rmayman. Hech kimga ravo ko'rmayman, ukajon. Jahlga erk berishning jabrini ortig'i bilan his qilgan yigit uchun bu ham bir saboq bo'ldi aslida. Qiyanchim xatolikman. Tushunayapman. O'sha paytda jahlga berilib xato ish qilganim shu. Sudlarda adolat tamoyillarining ustuvorligi albatta mamlakatimizda inson qadrini ulug'lash yo'lida olib borilayotgan xayrli ishlarga dastak bo'lmoqda. Binobarin bilib bilmay jinoyat sodir etgan shaxslarga imkon berilishi ham ularni to'g'ri yo'lni tanlashlariga sabab bo'ladi. Faqatgina bu imkoniyatlardan oqilona foydalanilsa, jamiyatda jinoyat va huquqbuzarliklarning oldi olinishiga erishiladi.